Hoji aka, sizga teplitsani pomidorsi zo'ri kerak bo'lsa, ko'rishingiz mumkin, 5 talik narxlari bugungi narx-navoga 2025-yil 1 oktyabr, ya'ni o'qituvchi mualliflar kuniga 18 ming so'mdan qilib beryapmiz. Dalani pomidorlarini ko'ring. Dalani pomidorlari 8,5 ming so'mdan sizga 8 mingdan qilib beriladi. Xohlagan sortingizdan beramiz. Temp deysizmi, platinum deysizmi, kelishtirib beramiz. Rozuylarimizni ko'rishingiz mumkin. Rozuylarimizni 10 ming so'mdan qilib beryapmiz. Сортировка lar идеальный holatda, shirin sort. Agar sizga teplitsani narxi qimmatli qiladigan bo'lsa 18 ming, buni narxi 10 ming so'mdan qilib beryapmiz. Ko'rishingiz mumkin, sizga arzonroq, ya'ni teplitsani yarim kilosini puliga 1 kilo beradigan dalani pomidorsi bitta oling rasmga, 9 ming so'mdan qilib beryapmiz. Ko'rishingiz mumkin. Yusuf pomidorlarimizni ko'ring, 14 ming so'mdan qilib beryapmiz. Сортировка lar идеальный holatda. Yusuf средний larimizni ko'rsating, 8,5 mingdan qilib beryapmiz. Holatlari идеальный, taylarigacha bir xilda chiqadi. Iloji bo'lsa, kelinglar Food City bozoriga, yeyglar, zo'r pomidori, zo'r sifatli mahsulotlar olib ketinglar. Agar sizlarga kerak bo'lsa, o'zimga aloqaga chiqinglar. 93 251 05 04 nomeriga chiqinglar. Chiroyli, sifatli mahsulotlar qilib beramiz. Videoga layk bosing, videoni 5 Toshkentga jo'natishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.